Alaykum Buxoro. Buxorodan mana Odil akammi? Assalomu alaykum Odil aka. Tuzumsiz, charchamayapsizmi? Qalaysiz? Odil akammi seleksiya natijalarini ko'rish uchun Toshkentdan Buxoroga yetib keldik. Bizani bu qo'ylar bilan tanishtiradigan akamiz yana Jamshid akam bo'lalang. Jamshid akam baribir so'zga usta odam ekanlar. Ko'rishingiz mumkin, mashalloh. Jamshid aka. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Assalomu alaykum. Hozirgina Odil tog'a deymiz. Salomlar chiqaring. Ha. Odil tog'amizning uylariga kirib keldik. Aha. Mana bu Odil tog'amizning qo'ylari bilan tanishtirib o'tamiz sizlarni. Mashalloh. Odil tog'amiz kallasini salmanga bo'ldi. Kuchli seleksionerlardan-da bu kishi ham. Aha. Yoshliklaridan qo'y boqib, qo'yga juda qiziqadilar. Mashalloh. Mana birinchi Qirg'izdan kelgan bitta qo'yni sotib olganlarida mana shu qo'yni onasini tuqqan. Ha. Keyin o'sha qo'ziga grafliniya qo'chqorni qo'shib, mana shu qo'y tug'ilgan. Aha. Mana shu grafliniya qo'chqordan tug'ilgan Kleopatra degan qo'ylari. Aha. Kleopatra. Aha. Mana hozir bu 3 yosh. Aha. Bunga keyinchalik Sharpe liniyadan qo'chqor qo'shib, aha. Mana bu qo'yimiz tug'ilgan. Karolina deb ism qo'ydik. Buni Karolina. O'zim tug'dirganman buni. O'zim Karolina deb ismini qo'yganman. Necha kilo tug'ilgan bu? Bu bir 8 kilolar atrofida tug'ilgan. 8 kilolar atrofida tug'ilgan. Lekin hozir bir noyabrning 20-sida 2 yoshga to'ladi. Noyabrning 20-sida 2 yoshga to'ladi. Juda yirik, juda chiroyli, quloqlari uzun, garbanoslar kelishgan, juda chiroyli qo'y. Buni keyinchalik buni Sezir degan qo'chqorga qo'shdik. Sezir Zalatoyning o'g'li Abdulla Sharipovdagi o'lmas jonlarni qo'yrasi deydi shu qo'chqor. Mana shu qo'chqor bilan shu qo'ydan keyin mana bu qo'zi tug'ildi mana. Mana. Bu Koroleva deb ism qo'ydik kim bunisiga? Koroleva deb ism qo'ydik. Shunday, ikkalasining ham ismini biz qo'yib berganmiz. Ha, mashalloh. Mana Odil tog'amiz kuchli seleksionerlardan mana. Baraka topsinlar, bir qo'yra bo'lsin. Alloh hamma qo'rasiga baraka bersin. Rahmat. Jamshid aka, bitta savol. Buni yoshi qanaqa aka? Bu noyabrda, 20-noyabrda 2 yoshga to'ladi. 2 yoshga to'ladi. 2 yoshga to'ladi. Aha. Aka buni bo'yini, qulog'ini o'lchaganmisizlar? Quloqlari 24. Aha. Quloq 24. Bo'yi 90 dan o'tgan bularni. Onasi ham 91 edi o'lchaganimizda. Hozir bu 93-94 onasidan balandroq u. Baland. Onasidan balandroq. Mashalloh. Okalar, mana Odil akamizning seleksiyalariga bitta e'tibor beringlar. Jonivor mana. To'sh qaranglar, jonivor. Okalar, Odil akamga bitta like bosinglar. Buxoroda shunaqa arashanavotlar ko'payursin, nima dedinglar? Hammani qo'rasida mashtaqa sog'liq orzu. Mana buni qaranglar, sog'liqni, kallasi, qulog'i, bo'yni, uzunligi, kastaklar, yo'g'onlik. Onasi mana Kengligini qarang. Mana bolasi, mana yana bitta bolasi. Jonivor, sog'liqlarni bitta obzorini boshladi. Ketdi o'zi. Okalar, birinchi sog'lig'imizga yaxshilab e'tibor beringlar. Kalla forma, quloq formalariga, turishlariga yaxshilab e'tibor berib qaranglar, ko'rishingiz mumkin. Bo'yin uzunliklariga. Bu sog'liqning kilchkasi nima deylar? Kleopatra. Kleopatra. Kleopatra degan sog'lig'imizdan oldi tarafdan bitta oldi periodlarga e'tibor beramiz. Ko'rishingiz mumkin. Sekin buni yon tarafiga o'tib men sizlarga chiroyli bo'lish uchun ko'rsatib beraman mana. Okalar, orqa tarafdan razrezlarigacha ham ko'rsatib beraman. Mana. Orqa tarafdan razrezlari, chot kengliklari, sog'lig'imizni kastaklarga yaxshilab e'tibor beringlar. Jonivor turishini qaranglar. Apparat bo'lib turibdi. Haqiqiy Kleopatra. Xuddi Leonardo da Vinci-midi? Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci, tilim kelishmay qoldi. Ko'rishingiz mumkin, mashalloh. Buni qizini men sizlarga atsenkasini qilib beraman. Jonivor uzunligini qaranglar. Onasini kallasini ko'rasizlar, garbonosi unaqa bo'lmasa ham bolasi o'zidan o'tibdi jonivor. Mana buni qaranglar. Orqasini. Bolani qaranglar, bo'ynini uzunligini qaranglar, sog'lig'ini, jonivor. Orqa tarafdan bitta yaxshilab ko'rsatib beraman sizlarga. Mana. Jonivor, dumbalari razrez. Bu hozir bo'g'ozmi, qisirmi? Yo'q, hali endi qo'yamiz. Endi qo'yasizlar? Bola emzadi hali. Endi, mashalloh. 5 oylik qiz. Mana. Buni bolasi atsenka mana. Xudo xolisi bu onasidan ham o'tib ketadi. Inshaalloh. Sezirning qizi. Sezirning qizi, jonivor. Mashalloh. Baragasini bersin Odil aka. Nima qildingiz aka? Buxoro. Mashalloh. Mashalloh. Aka, mana shuni kallasini bu yoqqa ko'rsating, bu yoqqa kirgizing. Jonivorni. Ana. Ana. Ona bolalar. Mana, okalar.
haqiqiy qo'y mana shunaqa bo'lsin. Hammaga nasib qilsin. Buxoroda seleksiya ishlari bu ikkinchi ko'ramiz. Xudo xolasa, syomkalarni ko'rasizlar, har kuni chiqadi. Mazza qilib tomosha qilinglar. Bu qo'yimizni to'g'risida ham bitta ma'lumot bering aka. Egiz bolalari bor ekan, o'zi ham jonivor. Bu birinchi qorin tug'ishi Abdullajon. Odil aka sal buyoqroq qilasiz. Qo'yimizni. Ha. Bu bizni qora qo'yimizni ko'rdingiz, katta qora qo'yni. Aha. Shu qora qo'yni o'zi bilan 1 yilda tug'ilgan singlisi bor edi. Aha. Boshqa qo'ydanda, endi otasi bir, onasi boshqa. Aha. O'sha qora qo'yni qizi bu. Ha, bu qora qo'yi qizi. Mani qora qo'yimni jiyanida endi shunday desa. Ha. Mana buni, Voy jonivor. buni otasi o'sha Sharpelina Qo'chqor. Ha. Mush qo'shganlar. O'shandan bu tug'ilgan. Aha. Mana bu Sezar Zolotoyni o'g'liga qo'shganda mana bu ikkala qo'zi tug'ilgan. Ha, egiz bular, Egiz bular, egiz urg'ochi. Ha, Sezar. Sezardan tug'ilgan. Sezar Ha. Abdulla Sharipovdan kelgan o'sha Zolotoyni o'g'li. Ha. Mana shundan tug'ilgan. Mana shu qo'ylar haqida endi o'zlari ham ozgina ma'lumot bersalar. Odil tog'a, buni sotmoqchimisiz? Buni agar qiziqqanlar bo'lsa sotaman. Birinchi qorin tug'ishi. Xolasa onasini, xolasa bolasini. Ha. Qora qo'zisini. Tushunarli. Qizilni saqlaysiz. Qizilni saqlaymiz. Qorasini. Qorasini sotasiz. Ha, qorasini sotar ekanlar. Hali emadi bor qo'ylar. Holi onasini 5 oyga o'tgan, onasini yem turibdi. Ha. 6 oygacha bo'lgan. Mashalloh. Baragasini bersin. Akalar, Odil akamizni unaqa 200-300 talar qo'yib boqmas ekanlar. Ko'rishingiz mumkin. Hovlida ishqibozchilik uchun prosta Kleopatra, ikkinchisi nima edi yana? Karolina. Uchinchisi Koroleva. Ha. Mana shunaqa neobычный ismlarni qo'yib, odam maza qilib anaqaga boqar ekanlar, ishqibozchiligiga boqar ekanlar. Seleksiya ishlari bilan Odil aka ham shug'ullanyaptilar. Alloh rozi bo'lsin. Buxorodagi ikkinchi syomkamiz, Buxorodagi syomkalarimizni ham biz davom ettiramiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Jamshid aka, avvalambor sizga kattakon rahmat aka. Rahmat. Qo'shimchalar bo'lsa, bemalol gapirib Shu ketavering. o'rinda bitta gapni aytaman. Odil tog'amiz necha yildan beri qo'y saqlab, Aha. arashan qilaman, katta qo'y qilaman deb qancha aldanib qolgan kishida bu kishi. Aha. Lekin ortga qaytmagan bu kishi. Ha. Faqat olg'a. Ana natijasi. Ukalarimizni Ko'rdingizmi? sharofatlari bilan Hamma qo'ylari hozir elita. Ha. Mana shu bizning baxmal qo'yimizni jiyani bu. Ha. O'shani singlisini qizi. Aha. Mana bilan bolasi. Ukalarimizni sharofati Jamshidjon, Alloh rozi bo'lsin. O'lmasjon, Ulug'bekjonlarning sharofati bilan ana shu unga yetib keldi. Natijalarga yetib keldilar, shuncha natijaga. Nasib qilsin, Odil tog'a doim sog' salomat bo'ling. Guruhimizni endi ustoz deymiz bu kishini. Ha. Lekin ko'p yillar qo'yib boq. Bitta narsa esingizdan chiqmasa, akalar bu qilayotgan videolarimizni, misol uchun Vodiydan yo Toshkentdan yo boshqa yoqdan kelib ko'ra olmaydiganlar bor. Nimaga? Sabab Buxoro juda uzoq. Allohning izni bilan Xudo xolisa, mana bu videoda hammaga tushunarli qilib, chiroyli qilib Buxoroda arasha-navotlar borligini ko'rsatib, haqiqiy seleksiya ishlari ketayotganini, mana yaqinda yarmarka ishlari bo'ladi. Nasib. Yarmarkaga hali videolar davomida etib qo'yib ketamiz. Buxoroda seleksiya ishlari gap so'z yo'q. Zo'r ketyapti, akalar. Men xursand bo'ldim. Xursand. Nimaga xursand bo'lyapman? Sizlar yog'onlik ishlayapsizlar. Baragasini bersin. Abdullajon, bu ham ekizni bittasi. Ha, bu ham egizni. Buni Qo'chqori Toshkentga sotilib Toshkentga ketgan. sotildi. Ekizni bittasi. Ha. Hali 2 yoshga to'lmagan bu ham. Aha, mikrofon sal yaqinroq berasiz. Ha. Hali bu ham 2 yoshga to'lmagan. Aha. Ekizni bittasi. Aha. Xudo xolasa 19ga 2 yosh to'ladi. Ha. Birinchi qoringa 2 ta ekiz tug'di mana. Aha. Ko'rib mashalloh deb qo'yasizlar. Mashalloh. Baragasini bersin. Rahmat. Akalar, kech tushib qoldi. Xudo xolasa biza Odil akamning qo'ralardan mana syomkamizni chiroyli qilib tugatib yubordik. Nechta bor emas. Gilamlisi qo'y boqinglar, qo'yda baraka bor. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.